Mana bu meni qilig'im emas-ku, mana registratsiya Samarqandga ketyapti, mana oldiryapti. Mana bu negativ yozadigan bir ikkita ko'rlar bor-da, mana ko'rlar. Mana. Xudo xohlasa, bu yoqda esa Sankt Peterburg Samarqand. Uni arqa tomonida ham Sankt Peterburg Samarqand. Har dushanba kuni 3 ta Samarqand bor mana. Xudo xohlasa, soatimiz 8:18da Sankt Peterburg Samarqand. Bemalol murojaat qilaverasizlar, aviaxizmatdamiz. Qo'ldan kelgancha yordamlar qilishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib o'tkazishga ham harakat qilyapmiz. Mana Samarqandga ikkita reysimiz, uchta reysimiz, даже odamlarni chaqirib chiroyli qilib o'tkazib oldik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa, Aviasurxon xodimlariga faqat telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilasizlar и bog'langan holda kelasizlar. Men mana shu aeroportda yoki yursam, yolg'on ma'lumot chiqaraman. To'g'richa boricha chiqaraman. O'shaning uchun ko'rib kuzatish kerak. Ko'rib kuzatinglar. Masalan, hozir stress haqida gapirdim mana. Buni esa odamlarimiz, "E, deydi, sen nimani bilasan, o'tkazyapti", deydi. Qanaqa o'tkazyapti? O'tkazmayapti.